Facebook'ta judayam faolsiz. Lekin nimagadir ayrim ilm sohiblari jin tarmoqlari bilan juda uzoq. Zamon bilan hamnafas bo'lish yaxshimi yoki? Yaxshi va yomon tomonlari bor. O'sha ijtimoiy tarmoqlardan uzoq turgan ahli ilmlarimiz bizdan ko'ra ko'proq xizmat qilishyapti aslida. Ba'zi jamoalarni ichida ulamolarimizning guruhlari bor. Ijtimoiy tarmoqda ular aktiv emas, lekin ijtimoiy tarmoqdagi aktiv bo'lgan, xosatan masalan menga o'xshagan so'zchi, xalq oldiga chiqib gapirayotgan odamlarga material sifatida yordam berishadi. Xatolarimizni aytib turishadi. Masalan, Imom Maturidiyni adashganga chiqargan bir jamoa chiqdi. Ular o'sha ma'lum bir doirada o'qib kelgan, ularning doirasida doktorskiy yoqlagan bolalar Turkiyaga kelib olib, Imom Maturidiy adashgan, Imom Ash'ariy adashgan. Bu juda jiddiy mavzu. Bu mavzuni bugungi kundagi o'zbek zabon musulmonlar orasida 100% musulmondan 98% tushunishi ehtimoli yo'q. 98% odam tushunmaydi buni. 98% odam tushunmaganligidan foydalanib, Maturidiy adashgan degan da'vo bilan xalqni boshini aylantirishdi. Shunda ulamolar jamoasi yig'ilib, menga aytishdiki, siz chiqing, sizga materialni beramiz. O'zingiz o'qigan, o'rganganlar bilan taqdim qiling. Bularni xatolarini ko'rsatmasak bo'lmaydi. Nimaga? Odamlarda tahlil qilish qobiliyati va hozir zarurati yo'q. Ular eshitgan narsasidan ta'sirlanib, o'zining yaqin do'stlariga dushman bo'lib yuribdi. Bizni Maturidiy adashgan. Adashganning oqibatida Maturidiylar kufrga ketgan. Kufrga ketganning oqibatida bularga qarshi jihod qilsa bo'ladi. Deb O'zbekistonga qurolli urunishning birinchi etapi bu. Buni siyosiy tahlili shu. Shuning uchun buni oldini olishimiz kerak. Deyishdi va jiddiy ma'noda men 12 ga yaqin dars qildim. Imom Maturidiy ular aytgandek odam bo'lganmi? Asli kim bo'lgan? O'sha darslarni qilib qo'yib qo'ydik. Ular quyosh chiqqanda erib ketgan muzdek hozir erib o'tirishibdi. Alhamdulillah robbil alamin. Siz aytayotgan o'sha ijtimoiy tarmoqdan uzoqroq turgan ulamolarimiz bu borada jonlarini fido qilaroq katta xizmat qilishdi. Ular xizmatda. Rahmat, shukr.